Navbatda navbatdagi suhbatdoshimiz bu taniqli futbolchi Oybek Qilichev. Oybek Qilichevni bilasizlar. U O'zbekiston boks terma jamoasi katta murabbiyini ukasi bo'ladi va u boksga befarq emas. Oybek, Osiyo chempionatini kuzatib borganligingiz aniq. Sizga qaysi bokschimizning harakatlari, umuman boks tush uslubi yoqdi? Avvalambor assalomu alaykum. To'g'risini aytdingiz. Biz masalan har kuni qoldirmasdan iloji boricha trenirovka tugagandan sirasi shu bo'y o'tib ketmasin deb har doim qo'limda ham telefon olib yuraman. Shu kimnikidir uspet qilmasam ko'rishga borib televizorga telefon orqali ham kuzatishga nima qildim. Bir-biridan chiroyli bo'ylar bo'ldi, ko'rgan bo'lsangiz har doim O'zbekiston birinchi o'rinda boksda baribir. Yana bir bor isbotladi shuni. Juda chiroyli bo'ylar bo'ldi mana. Kimni bo'yini aytsak bo'ladi. O'zimni ukam mana Bahodir Jalolov yaxshi bo'ylari bo'ldi. Har bir bo'yida ko'rsangiz, ilin nokdaun, ilin nokautga uchratyapti-da bo'y, har nimasida bor. Juda bir esda qolarli, lekin 75-dagi ukamiz, Jamshid Qorolik, yaxshi u ham ancha taassurot qoldirdi. Juda zo'r bo'ylar o'tkazdi ko'rsangiz. O'sha Filippinlik bo'lgan Martial juda taniqli. Isroil ukajonim qancha bo'y yutgan, tushgan u bilan. Udarlari ham yaxshi. Tajribali. Nima desak boksor. Miraz Mirzahalilovning finaldagi jangiga qanday baho berarsiz? Mirzabekni uni ham shunday qarasangiz unaqa yutqizadigan nimasi bo'lmagandi. Biz ham o'ylavdim. Buni yutdi bu bo'yni deb o'ylagandim, lekin uni qo'lini ko'tardi endi. Biz biror narsa endi nima chiqaradigan edi hakamlar baribir. Biz bir nima deya olmaymiz, lekin bizni boksyorimizga bersa bo'lardi o'sha. Eng qiyin final jangi deb qaysi vazn toifasidagini aytgan bo'lardingiz? Aynan o'zbekistonlik bokschilar ishtirokidagi. O'zbekistonlik bo'yicha mana qiyin finalni Qozog'iston bilan mana 75imiz tushdi-ku, 75imiz. O'shani bo'yi nima bilan 75-dagi vesimiz qiyin bo'ldi. Men o'yladim, Qozog'istonlik ham nokdaunga uchratdi bir marta. O'sha momentda ham to'xtamadi-da, davom etkizdi, ko'rdingiz, davom etkizdi, baribir o'zini kuch irodasini namoyish etib, g'alabani qo'lga kiritib ketdi. Mana shu bo'yi yaxshi bo'ldi. Oybek, katta rahmat. Assalomu alaykum.